Shaytonning ishi. Shayton kelib eshakning bog'ichini yechib yubordi. Eshak qo'shining bog'ini payxon qilib, xom pishganini barobar yeb tashladi. Buni ko'rgan bog'bonning xotini qo'liga miltiq olib, eshakni otib tashladi. Eshak egasi o'q ovozini eshitib chiqdi va eshagining o'lib yotganini ko'rgach, g'azablanib bog'bonning xotinini otib o'ldirdi. Bog'bon kelib xotinining o'lib yotganini ko'rdi. Miltig'ini qo'lga olib, u ham o'z o'rnida eshak egasini otib o'ldirdi. Shunda shaytondan "Sen o'zi nima qilib qo'yding?" deya so'rashdi. U javob qildi. "Hech narsa qilganim yo'q. Shunchaki jamiyatni buzmoqchi bo'lsam, bir eshakni qo'yib yuboraman. Eshak o'zi uni xarob qiladi, qo'yadi." Xulosa. Jahl otiga minib, birovni urib, yo pichoqlab, yoki otib o'ldirib, so'ng pushaymonlikda umri qamoqda o'tganlar ham, yuqoridagidek shaytonning nag'orasiga o'ynaganlar, uni xursand qilganlar, g'azab shaytondan ekanligini esdan chiqarganlar. "Mening jahlim juda tez, o'sha payt ko'zimga hech narsa ko'rinmaydi" deb maqtanadiganlarga ushbu rivoyat dars bo'lsin.